Markaz açılışından maksat iki halkın medeniyetlerini birbirine yakınlaştırış, tanıştırış ve ilmi hamkorlukunu rivojlantirishga qaratilgan. Nega bu universitetlarda açıldı? Üniversitede bütün Türkiye yaşları, aydınları asosan üniversitelerde işledi. Şu noktaya nazardan bana bu markazını bir yerde üniversitede açılıyordu. Bu iki halkın tarihini, ayniqsa O'zbekistonning tarixini, madaniyatini, san'atini, adabiyotini mana shu Turkiya yoshlariga tushuntirish, ko'rsatish va shu markaz doirasida ilmiy hamkorliklarni amalga oshirish va bundan tashqari mana shu markazlarda O'zbekiston madaniyati kunlarini o'tkazish, adabiyoti kunlarini o'tkazish, shoir va yozuvchilarni birga jalb qilib, bu yerdagi yoshlarga, Turkiya yoshlariga bugungi O'zbekiston, uni madaniyati, tarixi, kelajagi haqida suhbatlar uyushtirish va umuman olganda mana shu bizning xalqimizni dunyoga bir tanitishda bu o'ziga xos bir makon bo'lishi, o'ziga xos bir ko'prik bo'lishdan biz umidvormiz. Mana bu so'z mulkining sultoni Mir Alisher Navoiyning tug'ilgan kuni arafasida bunday bir markaz ochilishi qanchalik ahamiyatga ega deb o'ylaysiz? Bu juda katta ahamiyatga ega, chunki Alisher Navoiy butun turk dunyosining tamadduniga katta xizmat ko'rsatgan buyuk mutafakkir shaxsiyat hisoblanadi. Bu kishini o'sha turkiy tilni adabiy til sifatida butun dunyo xalqlari o'rtasida tanitgani, turk tilining boshqa tillardan hech bir jabhada kam emasligi, arab tilidan, fors tilidan kam emasligi haqidagi u kishini kitoblari, asarlari va mana shu turkiy xalqlar madaniyatini dunyo e'tirof etishiga sabab bo'ladigan adabiy ilmiy asarlar yozgani bugungi kunda butun turk dunyo xalqlari uchun juda e'zozli mo'tabar manbalar hisoblanadi va Alisher Navoiy shaxsiyati ham butun turk dunyoni birlashtiruvchi bir ramzga aylangan. Shu nuqtai nazardan Alisher Navoiyning nomi berilishi bu madaniyat markaziga va uning bugungi kunda mana shu tug'ilgan kuni arafasida 583 yilligi arafasida o'tkazilayotgani ham bu o'sha Alisher Navoiy hazratlari bilan bog'liq bizda turkiy xalqlar birlashib xizmat qiluvchi bizda sa'y harakatlarimizni mana shu bir amaliy natijasi deb qarash mumkin.